Ushbu darsimizda rollar bilan ishlashni o'rganamiz. Ya'ni foydalanuvchilarning huquqlarini tekshirish va shunga doir masalalar bo'yicha ishlashni o'rganamiz. Demak, authorization degan mavzu bor mana. Yeydi authorization. Bu endi security bo'limida, xavfsizlik bo'limida authorization. Oldingi darslarimizda authentication va authorizationni farqlari haqida aytib o'tganmiz. Yana ozgina qisqacha takrorlab ketaman. Demak, authentication nima deysa, o'sha oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsak, mana bu joyda login parol yozib, biz o'zimizni profilga yoki accountimizga yoki biror bir saytga kiramiz. Mana shu kirishdan oldin login parolimizni yozamiz va o'sha loginni bazadan qidiradi va bizning parolimizni o'sha bazadagi loginimiz chiqadigan bo'lsa, username'imiz chiqadigan bo'lsa, bazadan parolimizni tekshirish jarayoni, login va parolni bir-biriga mosligini tekshirish jarayoni autentifikatsiya deyiladi. Avtorizatsiya bo'lsa, avtentifikatsiyadan keyingi jarayon, ya'ni login bo'ldim, endi menga qaysi menyular ko'rinishi kerak? Men nima ishlar qila olaman? Ya'ni bu saytga kirganimdan keyin qanaqa ishlar, qanaqa huquqlarim bor o'zi? Mana shularni tekshirish, mana shularni aniqlash jarayoni avtorizatsiya deyiladi. Xo'p, demak, bu mavzu bo'yicha adashmasam ikkita video qilamiz. Birinchisi oddiy rollar bilan ishlash, kichikroq bo'lgan, o'rtacha va kichik bo'lgan loyihalarda ishlatiladigan rollar bilan ishlash. Va kengroq, kattaroq bo'lgan, murakkabroq bo'lgan rollar bilan, ya'ni kengroq, kattaroq bo'lgan loyihalarda rollar bilan ishlashni ko'rib chiqamiz. Demak, birinchisi mana shu access control filter degan mavzudan boshlar ekanmiz. Xo'p. Endi tasavvur qiling, mana bizda adminka bor. Mana adminka bor. Kira olinglar birinchi. Mana kirdik. Bizda product degan jadvalimiz bor. Mana productni, mana view, delete, update degan qismlari mavjud. Endi mana bu adminkaga faqatgina huquqbonlar kirishi kerak. Har qanday foydalanuvchi kirib ketavermaydi. Men bu loyihani egasiman. Men kimga ruxsat bergan bo'lsam, o'shalar kirsin deyman. Ya'ni aytaman, faqatgina administratorlar kirsin. Demak, administrator degan yoki admin degan roli borlar kira oladi. Mana bu joyga bo'lsa, mana bu sayt qismiga har qanday odam kirib, produktlarni tanlashi mumkin, ko'rishi mumkin. Bu yerda mana login bor, registratsiya bor. Xohlagan odam bu qismga kirib, produktlarni ko'rib sotib olishi mumkin. Lekin mana bu qismiga, admin panel qismiga faqat huquqbonlargina, ba'zi shaxslargina kirishi mumkin. Biz belgilab qo'yamiz. Masalan, adminlar degan. Demak, unga rol berib qo'yishimiz mumkin. Admin degan rol berib qo'yishimiz mumkin. Kimda admin degan o'sha huquq bo'lsa, mana bunaqa udostoveriniya deydi-yu, kimda o'shanaqa udostoveriniya bo'lsa, admin degan udostoveriniya bo'lsa, o'sha kira oladi, boshqalar kirmasin deb qo'yishimiz mumkin ekan. Hop, e-project hali unaqa narsani qilinmagan, hali endi mana shu mavzuga yetib keldik. Endi tasavvur qiling, bu yerda faqat login qilgan odamlarga mana bu narsa ochilib turibdi, to'g'rimi? Mana menyular. Agar logout qilsam, mana hech narsa ochilmaydi. Lekin shu joyda yana bitta narsa, mana bu tablarni ochib qoldiraman. To'g'rimi? Tablarni, ya'ni produkt va bitta produktlar ro'yxati va produkt bittasini ko'rish. Demak, update ham bor. Endi tasavvur qiling, bu odamga logout qilib chiqib ketdim. Endi mana bu tablarni nima qilamiz? Bu yerda mana logout turibdi. Bitta update qilsam nima bo'ladi degan savol bor. Bitta update qiladigan bo'lsam, mana bu loginga aylanib qoldi, mana bu yerda turibdi. Hozir kimdir agar shuni bilib qolsa, shundan oladi. Shunda delete ham qo'yish mumkin-da, uchib ketadi-da. Yoki mana update qilib qo'yadi. Masalan, red deymizda save qiladigan bo'lsak, mana o'zgardi. Ani bu yerda mana shunchaki logout qilib qo'ydi, bo'ldi, hech narsa bo'lgani yo'q. Buna holat mana shu YI'da yangi YI'ni o'rganib turib loyiha qilganlarda juda ham ko'p uchraydi. Nima qiladi? Esidan chiqarib qo'yadi. Mana admin panel, masalan, logout qilgandan keyin mana bu taraflar ham uje boshqa tabda ochilgan bo'lsa yoki mana bu linkni eslab qoladigan bo'lsa, bosganda ochib bermasligi kerak.
Mana bu açı vermesliği gerek. Mana bularni açmasligi kerak. Çünkü çıkıp ketgan yuzi. Ya'ni ben hozir bu yerda guestman, ya'ni mehmon yuzirman. Oddiy yuzirman. Oddiy yuzir bularni ko'rmaslik kerak. Nima bor? Ben bu joyda misol faqat produkt emas, kerak bo'lsa ben necha pul sotganim, foydalanim haqidagi ma'lumot turgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu narsalarni ham yopishimiz kerak-da biz. Admin panelda faqatgina admin bo'lgan roli bor odam kelsin, ko'rsin, chiqib ketgandan keyin mana bu linklarni bossa ishlamasligi kerak. Mana ben bir yerde linkni misol uchun kopyaladim-da Telegram'dan kimga berdim. Kimdir açsa ben açıp durdu değil mi? Bana menülerden durdu değil mi? Product, customer. Bana hemen durdu. Açıp durdu. Ne bakılış gerek? Bunların yapış gerek. Kanak yapamaz değilse. Bana security, authorization mevzuza gelir diyen bu şey. Access control filter diyen narsası var. Yani access control diyen klası var. Bu filter diyeladı. Demek bana şu orkali biz o şey bazı zorlarını yapışımız mümkün eken. Yani fakat gene ruhsatı var bugün adamla korun, bu nasıl korunma diyenlerse. Değil mi? Bir yerde behavior diye nümesi var bana. Behavior diye o şey behaviorlar var. Bu behaviorlarını olduğun gibi mevzuda utkisizler bile. Yani o şey kileyetken soru olanı, kileyetken her kandı soru olanı bitti. O şey behaviordan utadı. Kegin actionler gibi müracaat buladı bir yerde. Değil mi? Bu huddanı post ettik. Post yokuşuydu. Postdan bir proverge kılıp tekşire otak. Sen ruhsatın var mı? Yok mu? Değil mi? Bana şu behavior'ge bana şu filtrini koyup koyuşumuz mümkün. Yani access control diyen filtre var yine uzunu. Uzunuz öyle bu tarz şart ama şuna faydalanan kesin bu oldu iken. Hop ne kadarımız bunu? Bana etip durup da faydalanışını. Hop bana behavior'ge access diyen bitti. Nema koşup koy. Mana shunaqa behavior qo'shgan va mana shu access control'dan foydalan deyapti. Keling mana shuni yaxshi ko'chirib olamiz. Mana ko'chirib olamiz va o'zimizni behavior'ga qo'shib qo'yamiz. Mana hop, misol uchun product controllerimiz bor, to'g'rimi? Hop, product controllerimiz bor. Product controllerda hop, behavior return array merge ekan bu yerda. Ya'ni eski parentning behavior'larini olsin va unga mana bu verb behavior'ını koysun. Bir yerde bana verbs'te ne boladı? Delete diyen action'ye fakat post metodu orkali zapros kese yine işlesin. Başka her kanday metod orkali soru okula diyen bu ruhsat yoğudup çıksın diyen. Yani her bitti soru okula, her bitti action'ye şuna kadar metodlarını hem filtre bağlı koysayı bularken. Misal için create ya ki create ki post orkali soru okula. Ya bu mesela update ki fakat yine put orqali kesin. Post bo'lsa ham atkaz qilsin, faqat put orqali kesin degan mana shunaqa filtrlarni qo'yib qo'ysak bo'lar ekan. Demak, mana bu joyda bitta enter tashimizni mana shu axis deganini qo'shib qo'yamiz. Axis deganini qo'shib qo'yamiz. Agar sizda bunaqa yo'q bo'lsa, siz xuddi mana shunday ko'rinishda shu ko'chirib olsangiz ham bo'ladi. Demak, bu yerda nima qilyapti? Axis control'ni import qilib olamiz. Import qilganda mana bu joyga y filters axis controller use qilib qo'shib qo'yadi. Demek siz de ya page store'un mouse'u kolda koşu arasız. Demek access tip koştik. Klasik'e access control manager'ı koştik. Ve şimdi bu caydaki rule'ları var. Rule'lar var. Only diyen bu. Rules diyen bu. İçeri karik diyen bu sefer bu cayda. Bana ben de işte parametrelerin hakkı da yazıl ya. Bitti okup çıksayız da burada. Class da class'ını koştuğumuz. Extend alıp uzunuz bana bu yani access control'da miras alıp uzunuzu koşunca funksiyelerini koşuyor burada. Mümkün. Bem olur. Ve bana bu joyda class diyen joyu o şey uzumuzu yani miras alıp hasıl kılgen klasımızı koyuşumuz da mümkün eken. Değil mi? Only diyen joyu var. Only diyen joyu var. Bana kere diyen bulsak. Hoş. Kere diyen bulsak. Only diyen bu expect diyen bu. Karayla only ne makı verir? Only bana bu joyda action normlarını kursiterken biz. Hop, access control filter yani mana şu tekshiruv kimlerge ta'sir qilsin? Qaysi actionlarga ta'sir qilsin? Şu actionlarning nomini ko'rsatamiz. Login action var, logout action var, sign up action var deyilgan. Bu joyda endi bu product bo'lgani uchun bu yerda bu actionlar yok. Bu yani site controllerning ichida bizda nima var? Index action var. Hop, create action var. Update action var. Delete action'ı var ve
view action 5 ta actionimiz var, yani mana shu 5 ta actionga ta'sir qilsa mabodo biz mana bu joydan bittasini o'chirib tashlaydigan bo'lsak unga ta'sir qilmaydi, uni login qilsin login qilmasin hamma ishlaydi degani. Misol uchun login qilish actioni hamma uchun ishlaverishi kerak, uni nimasi yo'q, ana bunga ishla bunga ishlama degan, yani login qilgan odamga ishla degan narsa yo'q. Demak bu yoqda rules bor, ya'ni qoidalar bor, bir nechta qoidalarni mana bunaqa massivni ichiga olib yozishimiz mumkin. Hop, bu yerda qaranglar. O'zi buni site kontrollerda birinchi tushuntirib oling. Mana site kontrollerda nima qilingan? Access control behavior qo'shilgan mana. Bu yerda endi only yo'q. Only'ni yozsak ham bo'ladi, yozmasak bo'ladi. Yozadigan bo'lsak aynan mana shularga ta'sir qilib, qolganlarga ta'sir qilmadi yani. Bu yerda bo'lsa kerakliklarga mana shunaqa faqat actions deb ko'rsatib ketsak bo'laveradi. Ali Hoca Hoca'lı. Kaysa bir kolay bozuyor şu an işte. Only'ni yazdırmaya. Şimdi bir adı branch rule'ni okuyunuz. Actions. Kaysa ki login ve error diye action var. Allow true olsun. Hemme geri yani. Hemme geri true olsun. Bu diye yani login kılgengem, kımegengem işlesin diye. Bana bu cahide actions, logout ve index diye yani var. Allow true roles. Bana bunlar gibi. Endi bu yerda nima degani desa qaranglar. Logout va index degan actionni mana bu kichikcha nima desa, bu yerda endi rol nomi yoziladi o'z aslida. Bizda hali rol nomi yo'q, hech qanaqa rol yo'q. Hop, ikki xil user bor. Mehmon user bor, login qilgan user bor. Hop, kichikchani qo'yadigan bo'lsak, bu login qilgan user deb qaraladi. Ya'ni kichikcha qo'ydingmi? Ya'ni login qilgan userlarni kichikcha deb aytiladi. Login qilmagan bo'lsa so'roq qo'yiladi. Ya'ni mana shu logout bilan index login qilmagan mehmon userlarga ruxsat bo'lsin degan. Kichikcha bo'ladigan bo'lsa login qilgan userlarga. Nimaga logout bilan index? Mana e'tibor qiling, mana bu admin. Logout degan mana bu yerda endi logout bor edi. Logout qachon qilinadi? Login qilsa logout bo'ladi-da. Boshqa paytda kerak emas, to'g'rimi? Oldin login bo'lgan bo'lishi kerak. O'shaning uchun logout bo'ladi. Mana bu joyda misol uchun site indexga ruxsat yo'q. Index desem login yotib yapti. Yani senin ruhsatın yok bunga deyapti. Agar bize mana shu joyda indeksini olib tashlaydigan bo'lsak, mana bu nima edi? O'sha login qilgan userlar degani edi. Login qilgan userlar endi faqat logout uchun ishlaydi. Indeksini olib tashladik. Endi bu joyga indeks yozib ko'ramiz. Ya? İşlevardı. İndeks desek nimagadir işlemedi. Nimaga işlemedi? Hop, işlemedi. Mana bu joyga only'ni koy, only'ni qo'shib yuborsak zo'r bo'lardi. Boya gidi. Mana buni qo'yib yuborsak juda ham aniq bo'lardi. Shunda login logout index deylik. Login logout index deydigan bo'lsak, sayt index deb ochadigan bo'lsa ishlashi kerak edi. Ham buni ham nima qilaylik qani? Indeksga qo'shilib. Mana indeks ochdi. Mana bu joyga qo'yib qo'ydik. O'zasida mana bu yerda roles degan joy bor, roles'ga. Hop, mana buni qilib turib so'roq qo'yadigan bo'lsa, o'sha narsa. Bu yerda default so'roq bo'lganligi uchun qo'yilmagan. Ya'ni bu mana shu actionlar login qilmasdan ham ishlaversin, login qilmasdan ham ishlashiga ruxsat bo'lsin degani. Mana shular qo'yildi. Agar bu joydan indeks olib tashlagan bo'lsa, to'xtang, mana buni ham olib tashlab ishlatib ko'ringiz. Hop, mana ishlar ekan, only shartimiz ekan. Buni ham olib tashlab, endi ko'radigan bo'lsak, endi loginga o'tib olish kerak. Mana loginga o'tib oldi. Hop, demak, buni orqaga qaytarib qo'yamiz. Demak, buni orqaga qaytardik. Endi o'zimizni produktga qaytdik. Produktda nima qildik? Hop, boyagidek, bu yerda ham o'shanaqa bitta-bittalab yozsak bo'laveradi. Bitti bitti lan. Misal için only ni yazsın bu, yazmasın yan bu. Only deyin aynen fakat mana şu numaralarga tasar kılsın deyin. Şimdi bir yerde produkta hammasi fakat yine mana bir yerde mana soru koyuluyen, bir yerde küçük de koyuluyen. Bizi ki mana soru kısmı şartmaz. Fakat yine küçük çiz deyin login kılgen user'lar için işlesin. Kaysı birlere hammasi işlesin. Değil mi? Böyle şartmaz. Şunu da ben bunu içini kopyalayıp olamız. Bunun içi tashlaymiz. Hop, mana. Endi biz logout qilib olganmiz, to'g'rimi?
Endi bunu işletip bitti koradiyen bu sebep. Bana endi logout ki otu vardı. Login ki otu vardı. Bana bunu yani endi customer hala customer kılmadı. Customer başka kontrol yap. O product ki kiradiyen bu sebep otu var yaptı. Değil mi? Biz product'ını hal kıldık. Eğer itibar kılayım. Login kılayımız. Login kıldık. Bana product var. Bittesini açı alaylık. Bana bittesini açı aldık. İkinci tabda mana kiradigan bo'lsa u kirib bo'ldi, to'g'rimi? Mana view ni ochib qo'yamiz. Agar logout qilsa, men bu ham bitta yangilaydigan bo'lsa, login page ga o'tib yuboradi, to'g'rimi? O'tib yuboradi. Chunki men bu joyda view ni ko'rsatganman. Agar shu joydan olib tashlaydigan bo'lsak, endi view ni olib tashlaylik, ya'ni küçükçe yani o'sha login qilgan user'larga açılsın deganda view ni olib tashladik. Endi view login qilmasa ham ko'rinaveradi. Şimdi mana bu joydan logout qildik. Endi buni bitta qaytadan yangilaydigan bo'lsak, bu ham voy buni olib tashlagan edik-ku. İşlash kerak edi. Kechda saqlab qolganda adashmasam, bitta nima qilamiz? Qaytadan ochamizda bitta. Hop. Bu yerda mana ha. Buna bu kaldı. Ben bunu açıp koyamız eken indi. İndi işlerim gerek. Niye buna kaldı? Hoş. You are not allowed to perform this action. Yep. Hop, karayla. Bana şu joyda not allowed bu kaldı. Allowed true basın. Şuraya true basın. Kagenler geç digen derse bak. Bana bu joyda uz iş doğru şekeri de. Bunu apteşeliği çıkardım. Ha, bana işledi. Şimdi logout koyalım. Yo, aç işlep kalış kereydi. Ha, bana işledi. Boya, şimdi browser'ın keçi de saklap kalırdı page'ini. Bana bunu kura diyen bu şey. Bana uz logout bu boya. Bana işledi. Değil mi? Only de kaysi action'la tasar kalsın. Bana bu joyda her bitti action'ı bana buna alakalı rule'yi koyuşumuz mümkün eken. Bunlar ne demek ya şimdi alakalı değiliz mümkün. Hala ki yeni dersimizde bir neşte roller buluşu mümkün. Enter rol buluşu mümkün. Mesela admin, author, moderator, yani ne madder bulan. O şey peyti, bana bu joyda alakalı rollerini kursatışı mümkün. Mesela update bilen create fakat admin'e ruhsat bulsun. Index bilen view yana bittesi'ye ruhsat bulsun. Bana şunlaka permission'larını koyuşumuz mümkün. Bu en adlisi. Yani login kligenlerge fakat korunsun diyen derse. Şimdi bu narsani, hammasini kategoriga ham qo'yib chiqishimiz kerak. Chunki mana kategori bizga hal login qilmaganmiz, kategori ishlab yotibdi. Demak, xuddi shunaqa qilib kategoriga ham qo'shishimiz kerak bo'lar ekan. Demak, customerga ham, kategoriga ham hammasiga shunaqa qilib qo'yib chiqishimiz shart ekan. Demak, biz bu yerda hozir login qilgan paytda tekshirsin. Login qilmaganlarga ko'rsatmasin, login qilganlarga ko'rinsin deb oddiygina cheklab qo'ydik. Hop, endi tasavvur qiling, mana bu joyda men bitta oddiy user misol uchun nima deymiz? Osh. Hop. Endi Sardor emasdi, Boboy qilaylik. Boboy. Hop. Ro'yxatdan o'taylik-da, ro'yxatdan o'tish qaniydi? Mana sign up bor. Boboy. Endi bunga qaysi emailni ishlatamiz? Men o'zi bitta yana email bor edi. Hop, mana shu emailni ishlatib ko'ray, nima bo'ladi? Hop, email bu Zanit deyapti. Sardor Dushanov kichikda gmail.com ni ishlatamizda sign up qilamiz. Bunga email jo'natadi, sizlar bilan emailni o'tganmiz. Hozir email keladi, keyin ana nima qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Endi buni biz qo'lda qilamiz bu yog'ini. Ya'ni aktivlashtirishni qo'lda qilamiz. Hop, qarang, e'tibor qilamiz. Mana Boboy degan user tushdi. Hop, Sardor Dushanov shunaqa email. Mana statusini o'n qilib qo'yaveramiz hozir qo'lda hammasini. Mana. Endi tasavvur qiling, ikkita user bo'ldi bizda, to'g'rimi? Ikkita user. Mana bu oddiy user. Ya'ni ko'chadan kelgan user. Mana bu do'konimizda ro'yxatni unutdi. Misol uchun Boboy qaniydi? Boboyimiz qani? Boboy. Hop, mana Boboy
Ana baboy nima qildi? Login qildi. Asosiy nimadan login qildi? Endi bu yerdan logout qilamizda baboy. Baboy ham kirib ketyapti admin panelga. Baboyga ruxsat bo'lmasligi kerak. Ya'ni ko'chadan kelgan, ya'ni front tarafga ro'yxatdan o'tganlar bu yoqqa ruxsati bo'lmasligi kerak. Endi bu paytda nima qilamiz? Endi user'larni rollarga ajratishimiz kerak. Bu yerdan o'tadigan hammasi oddiy user degan rol bilan bazaga yozilsin. Bu yoqqa ruxsati borlarning roli admin degan rol bo'lsin. Shularga ruxsat bo'lsin. Kimni admin degan, qaysi userni admin degan roli bo'lsa, shu kirsin deb belgilab qo'yishimiz kerak. Endi udostoverenie berishimiz kerak endi userlarga. Demak, hamma user udostoverenie'sini, o'sha rolini qayerdadir saqlab turishi kerak. Bunga endi eng sodda usulni ko'rsatamiz. Bu usul kichkina va o'rta proyektlarga ishlatishga juda ham qulay. Ya'ni bitta, ikkita, uchta roli bo'lsa, faqatgina shu uchta roli bo'lsa, shu rollar bilan tekshirmoqchi bo'lsangiz, shular uchun mos. Agar rollar ko'p, permissionlar ko'p, kattaroq proyekt bo'lsa, bu usul uncha to'g'ri kelmasligi mumkin. Demak, o'rtacha va kichkina loyihalar uchun rollar bilan ishlashni ko'ramiz. Eng sodda usuli. Nima qilinadi deyilsa, mana bu user jadvali bor. Xohlasang, mana shu user jadvaliga bitta ustun qo'shamiz. Qanaqa ustun desa, hop, mana kelamizda rol degan ustun qo'shamiz. Bunga varchar beramiz. Varchar nimaga varchar deydigan bo'lsak, admin deb qo'yamiz yoki user deb qo'yamiz yoki moderator deb qo'yamiz. 10 ta simvoldan tashkil topgan bo'lishi mumkin bo'ladi. Demak, execute qilib yuboramizda. Bitta ko'radigan bo'lsa, yangilab. Mana rol degan ustun tushdi. Endi ro'yxatdan o'tayotgan paytda frontdan ro'yxatdan o'tadigan bo'lsa, hammasi avtomat user degan rol qo'yishimiz kerak bo'ladi. Hozircha biz qo'lda qilamiz hammasini. Qo'lda qilamiz. Demak, Sardor bu admin edi. İkinci user'ımız oddiy user degan rol bor edi. Buni bazaga qo'lda qo'shib qo'ydik. Endi buni hali avtomat qo'shadigan qilamiz. Qo'lda qo'shib qo'ydik hozircha. Endi bu yerda mana Sardor admin, Boboy oddiy user. Demek Boboy'ni adminkiga kiritmasligimiz kerak. Tekshirishimiz kerak. Kimning rolida, ya'ni rolida admin bo'lsa, o'shalar kirsin deyishimiz kerak ekan. Demek buni qanday tekshiramiz? Hop, bularni yopib turamiz. Hop, bularni yopib turamizda mana user turib tursin. Hop, endi backend tarafda site controllerimizni ochamiz. O'zi login bo'layotgan paytda mana shu action login'e keladi. Ya'ni mana misol uchun logout qilaylik-da. Mana shu yerdan login deganimizda site login'e keladi, to'g'ri? Site login'e kelar ekan. Hop, kelar ekan. Nima bo'ldi? Login forum degan bitta model bor. Mana forum, login forum modeli ochyapti. Undan post kelsa load qilsin, post kelsa va modelning login degan funksiyasi bor ekan. Ochib ko'ramiz. Bu login forum qayerda turibdi? Common models login ichida ekan. Common'ga o'tamiz. Common login forum degan bor ekan mana. Oddiy forma yasalgan. Uning ichida username password required qilingan ekan, validate tekshiradi. Hop, yana nima qilgan? Login degan funksiyasi bor ekan mana. Login forma login degan funksiyasi bor. Nima qilyapti? Username'ni tekshiryapti. Mana validate'da username tekshiryapti. Paroli mana bu yerda validate password tekshiryapti. O'sha username'ning paroli kiritgan parol bilan bir xilmi? Ha? Bir xil bo'lsa, bir xil bo'lmasa incorrect deb xato chiqarsin, add error xato chiqarsin. Bo'lmasa mana bu yerda validate'dan o'tsa nima qilsin? User degan komponent bor bizda. Bu user degan komponent mana bu frontendda qo'shilgan. Mana bu user degan komponent bor. Hop, aytyapti. Shu o'sha komponentning login degan bu endi yining login funksiyasi. Login qiladi. Login parol to'g'ri bo'lsa, CC'ga yozib qo'y degan narsa bo'ldi. CC'ga yozib qo'y, CC'ga hosil qil, CC'ga yozib qo'y. Bu odam login qildi degan narsa. PHP'da o'tuvdi-yu, login true 1 deb qo'yardik, to'g'ri? Xuddi shunaqa narsa. Bu login bo'ldi va CC'ga yozib qo'ydi. O'sha narsa, login qil degan funksiya va mana bu joyda o'sha duration, ya'ni qancha vaqt expire bo'lmay tursa, login bo'lgandan keyin shu login bilan qancha vaqt ishlasa. Shu vaqt o'tgandan keyin o'chib ketdi degan o'sha sessiyani duration'i bu. Demak,
Bu joyda işçi deyən nərsə əsasi login funksiya ekan. Şu joyda yenə bittə nərsəni aytib keçək. İndi site frontend application-ni site kontrollerini açamız. Bu yerdə ham xuddi backend ki bilan bir xil logini açadigan bo'lsa, u ham o'sha login kelyapti. İkkalasi uchun bitta login forma ishlatilgan. O'sha uchun kirib ketdi-da. Endi buni nima qilamiz desa, bu yerda biz front uchun login formani alohida, o'sha backend uchun admin uchun alohida forma qilishimiz kerak. Shunda biz mana bu tekshir login qilayotgan paytda tekshiramiz. Sen admin misan? Ya'ni mana bu joyga admin bo'lsang login qil degan narsani if deb qo'shib ketishimiz kerak bo'ladi. Shunda mana bu common degani frontend uchun qoldiraveramiz. Bu o'radi. Frontend uchun oddiy userlar uchun bu o'radi. Mana shu tegmaymiz. Faqatgina mana shu common dagi modelda bitta nima qilamiz? Xuddi shunaqa kopya olib turib admin login forum deb xuddi o'shanaqa fayl hozir qilamiz mana. Login forum, admin login forum bo'ldi. Copy paste qildik. İçi deyarli bir xil bo'ladi. Endi bu joyda class nomini ham o'zgartiramiz, admin login forum ga o'zgartiramiz. Bir xil, bir xil, bir xil bo'lsin. Validate passwordlarimiz bor mana. Endi backend ning login actioniga qaytamiz. Backend ning login actioni bor. Mana bu joyda endi biz admin login forumni ishlatishimiz kerak ekan. Admin login forumni ishlatishimiz uchun import class qo'yamiz. Hop, mana admin login forum tepaga qo'shib qo'ydim, bitta qaraymiz. Hop. Mana bu TDC'ni bizga kerak emas. Admin login forum ishlatdik. Hop, deyarli bir xil, hali hech narsa o'zgarmadi. Qiladigan ishimiz endi nima? Mana bu login funksiyasiga o'tamiz. Mana admin forumning login funksiyasi ishlayapti. Mana validate bor. Hop, validate password bor. Hop, validate bo'lsin. Hop, keyin bu yerda mana this get user deyapti. Bu yerda mana userni olyapti, validate password. Parolni tekshiryapti. Endi shu joyda hop, login qilishda mana bu joyga nima qilamiz? Adminmi degan narsani qo'shishimiz kerak. Endi bazadagi mana bu role degan ustun qo'shdik-ku biz. Role degan ustun qo'shdik, to'g'rimi? Hop, buni yoporsak bo'ladi. Frontni ham yoporamiz. Order nima yozdik? Mayli. Hop, bazaga jadvalga mana bu role degan ustun qo'shdik biz. To'g'rimi? Endi bu ustundagi ma'lumotni bu yerda o'qishligimiz uchun user modeliga murojaat ochishimiz kerak. User modeliga kelamiz. User modelida mana shu joyda kommentariyaga xuddi mana shuni bitta copy paste qilamiz-da. Role degan qo'shib qo'ysak, o'zi active recordni o'zi role degan nima qo'shib qo'yadi? Attribut qo'shadi userga. Hop, demak, role. Demak, ustunda qiymat bor degani. Endi nima qilamiz? Mana shu joyda yana ikkita konstanta qo'shib qo'yaylik. Hop. Nimaga? Const role admin deymiz. Kerak bo'lib qoladi bu. Admin user. User. Turib tursin, bular kerak bo'lib qoladi. Ikkita nima qo'shib qo'ydik. Hozir qayerga kelinligini aytaman. Endi login formani o'chiramiz. Admin login forumiga kelamiz. Mana login funksiyasi ishlayapti. Mana shu joyda validate qilyapti. Validate qilganda mana bu yerda yozilgan rullar bo'yicha tekshiradi. Mana username, password required. Password validate password bo'yicha nima validatsiya qilsin deyapti. Bu funksiya nomi mana bu yerga keladi. Nima qiladi? User get user qilyapti. Get userda nima bor deysa, mana find by username. Ya'ni sodir boboy deb yozadigan bo'lsam, o'sha boboy username bo'yicha user tablitsasidan qidiradi va userni olib keladi. Bor bo'lsa olib keladi. Yo'q bo'lsa nol qaytaraveradi. Demak, userda user bor desak, bu yerda aytyapti, agar user yo'q bo'lsa yoki validate password false bo'ladigan bo'lsa, incorrect username or password degan error chiqar, ya'ni exception otvor degani bu. Boyagi tegidan qizarib turadi. Bu parolni tekshirish bo'lar ekan. Agar paroli user bor bo'lsa, paroli ham to'g'ri bo'lsa, o'tib ketaveradi. Hammasi cho'tki, ishing davom ettiraver deydi. Ya'ni validate true qaytaradi. Endi biz shuni yoniga nima qilishimiz kerak?
Mana shu user adminmi, roli adminga tengmi deb aytishimiz kerak ekan. Demak, mana bu joyda userni olish nimasi bor, funksiyasi bor. Biz ham get user qilamiz, this get user user bor. Endi validatsiyadan o'tdimi va o'tgandan keyin dollar username roli tengmi? Hop, nima edi? Username adminiga. Shunga tengmi? Teng bo'lsa login qilsin. Agar u oddiy user bo'ladigan bo'lsa login bo'lmasin degan nima bo'ladi? Xatolik chiqadi. Demak, biz mana shuni qo'shib qo'ydik. Xo'sh, endi buni bitta ishlatib ko'ramiz. Endi boboy bilan bitta kirib ko'raylik nima bo'lar ekan. Mana boboy bilan kirgizmadi. Boboy bilan kirgizmadi. Çünkü boboyda rol yok. Eğer boboyun rolünü mana şu joydan qarayla. Boboyun rolünü admin qilaylik mana. Nima bo'ladi? Admin mana. Boboyni login qiladigan bo'lsa, mana kirib ketdi. Tekshiruvdan o'tdi. Endi bizi mana bu joyda, mana bu joyda. Xo'sh. Tekshiruv qo'yishimiz kerak. Tekshiruv qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni rolga tekshiruv qo'yishimiz kerak bo'lar ekan. Hop, uni qanaqa tekshiramiz deyilsa, xolisi mana bu validate password turibdi. O'sha passwordni yoniga ham qo'shib yuborsak bo'ladi mana shu narsani. Hop, qanaqa qilib desa, hop, if deylik. Login parol to'g'ri, bundan o'tdi. Agarda hop, mana buni olamiz, mana shuni kopyalab olamiz. Mana buni ichiga tashlaymiz. Agar user'ga teng bo'lmasa, biz ham add error qo'shamiz. Add error qo'shamiz. Ya'ni error qo'shmoqchimizda sizga ruxsat yo'q. Sizga ruxsat yo'q. Sizga saytdan sizga admin panelga ruxsat yo'q deb qo'ydim. Mana endi qaytadan kiramiz. Kirib ketdi-yu. Ha, biz mana bu joyda admin bo'lib qoldi. Buni user qilamiz endi. User qildik. Endi qaytadan boboy bilan kiramiz. Login qiladigan bo'lsak, mana sizga admin panelga ruxsat yo'q degan errorni ham chiqardik. Ya'ni biz hozir rollar bo'yicha tekshirdik. Ya'ni admin uchun login formani alohida qildik va unga bitta mana bunaqa rol adminmi deb tekshiruv qo'ydik. Roli adminga teng bo'lmasa error bo'lsin, teng bo'lsa o'tkazib yuborsin. Mana bu joyni olib tashlasak ham bo'laveradi endi. Hop, bitta yana ishlatib ko'ramiz. Mana. Yana sizga admin panelga ruxsat yo'q. Nima ishlayapti? Agar Sardor bilan keladigan bo'lsa ishlaydi. Chunki Sardor admin. Hop. Endi mana bu shart emas. Demak, login funksiyaga biz hech narsa o'zgartirish kiritmadik. Faqat validate passwordga mana buni qo'shdik. Xolisi mana bu joyga rol qilib turib, alohida bitta mana bunaqa funksiya qilib qo'ysak ham bo'laveradi. Mana bu joyga emas. Mana shu narsani o'zini alohida mana shunaqa custom validator chiqarib qo'ysak ham bo'laveradi. Hozir biz unaqa qilmadik-da, ichiga qo'shib qo'ydik. Xo'p, endi nima qilamiz degan narsa. Shu joyda xo'sh. Shu joyda keling, bitta narsa qilamiz. Bitta funksiya qilib qo'yamiz. Mana shu joyda public function is admin degan funksiya qo'shib qo'yamiz. Adminmi, admin emasmi degan tekshirib beradigan. Hop, return bu true yoki false qaytarib beradi. Agar o'sha username, login qilgan username roli admin bo'lsa, admin true qaytaradi. Agar admin bo'lmasa yoki user boshqa rol, uchta rol bo'lishi mumkin, to'rtta rol ham bo'lishi mumkin. Boshqasi bo'ladigan bo'lsa false qaytaradi. Demak, shu joyda nima qilamiz? Dollar this mana shu username o'zi roli tengmi? Nimaga? Hop, endi self bo'ladi. Self rol admin teng bo'lsa hop true, aks holda false qaytarsin. Hop, nima deyapti? Page to'rim expression be safely replaced role
Hop. Hop ne mene yaptı? Role admin assisting. Ha bu o ne mene? Ne mene yapın akıllı? Rob expert can be self admin bilen ne var? Ne mene yapın akıllı etken? Doğru tuşlamaydı. Hop ben bunu ne mene alış gereği mi diyeyim? Hop, buldu. İzi admin'i koyarız. True yok ki false. Şimdi şu narsani boru. Biz mana bu joyda ham chaqirishimiz mumkin o'zi aslida. Mana bu joyda rolga tengmi deb tekshiryapmiz-ku. Shu joyda hop. Mana buni qilib qo'ysak bo'ladi. User is admin'ni chaqirib qo'ysak bo'ldi. Shunda is admin'dan yo true yo false qaytadi. Endi bitta tekshirib ko'ramiz. Sardor bilan Boboy bilan kiradigan bo'lsak, hoy kirib ketdi. Nima ya Boboy bilan kirib ketdi? Boboy. Bitta qaraylik. Boboyniki user edi. Agar is admin bo'ladigan bo'lsa, hop. This role tengmi? Role adminga teng bo'lsa admin teng bo'lsa true qaytarsin, bo'lmasa false qaytarsin. Ha, biz mana bunaqa narsa. Mana bundan o'zi true qaytyapti. True bo'lsa error berib yubordik-da. Asli bu yerga mana bunaqa bo'lishi kerak edi. Shunda boboy bilan kiradigan bo'lsak, mana ishladi. Bu yerda shu qolib ketgan ekan. Endi is adminni hamma joyda tekshirishimiz mumkin ekan. Qanaqa joyda? Misol uchun. Tasavvur qiling, bizda 3 ta rol bor deylik. Hop, qanaqa rol bor desa, keling mana bu joyga yana bitta rol qo'shamiz. Hop, admin, user, keling mana moderator deb qo'yamiz. Moderator. Hop, moderator. Hop, moderator. Demak, admin qismiga, adminka qismiga faqatgina rol admin va moderatorga ruxsat beramiz. Ikkalasi ham kiraversin. Hop, demak, moderatorga ham nima qilib qo'yamiz? Bitta mana bunaqa funksiya yozib qo'yamiz. Hop, is moderator deb. Is mod bu moderator mi deymiz? Agar roli moderator bo'ladigan bo'lsa true, bo'lmasa false. Demak, buni endi mana bu joyda nima qilishimiz mumkin? Ya'ni adminkiga 2 ta rolga ruxsat berdik. Hop, is admin yoki mana shu is moderatorga teng bo'lmasa shulardan bittasiga teng bo'lmasa mana bu error chiqsin deyapmiz. Demak, ikkalasiga tekshirdik. Yo moderator bo'lsin, yoki admin bo'lsin. Shulardan bittasi bo'lsin-da, u yoqqa do'stlik bo'lishi uchun. Endi nima qilamiz? Userga keling yana bitta nima qo'shaylik-da, yana bitta user qo'shamiz. Qanaqa user desa, mana shuni klon qilamiz-da, buni eshmat deymiz. Eşmet parola boboyniki bilan bir xil moderator nimasi bo'lsa roli bo'lsa moderator. Hop nima deyapti? Email ishlatilgan deyapti. Hop emailni boshqacharoq qilishimiz kerak ekan. Hop Sardor Dushanovmasda Eşmet deylik. Eşmet. Mana Eşmet'in rolü moderatör. Şimdi Eşmet bilen kirip kuramız. Eşmet. Bunun parolu babaynik bilen bakı. Sizge admin panelde ruhsat yok. Demek ya admin panelde ruhsat yok. User admin bu mesaj çıksın. Yok ki user moderatör bu mesaj şu çıksın. Hop. Ha, şartta hata koyduk. Buna akılamız. Bitti olamız. Bunu bitti aldık. Bitti kalsiye aldık de. İçinde ne akılamız? Bu bitti ifade. İfade.
admin bo'lsin yoki moderator bo'lsin, yo ikkalasidan bittasi bo'lmasa, ya'ni общий ifodaga bitta undoq qo'ydik. Endi ishlashing kerak. Hop, Eshmat. Hop, mana ishladi. Eshmatni ham saqlab qo'yamiz. Demak, Eshmat moderatorga ruxsat bor, boboyga ruxsat yo'q. Hop, Eshmatga bor. Va admin Sardoriga bor. Endi e'tibor qiling, men nima qilmoqchiman? Bu Sardor ekan. Eshmatga kategoriya produkt ko'rinsin, lekin customerlar ko'rinmasin. Sardor adminga customer hammasi ko'rinursin. Hop, Eshmatga bo'lsa faqatgina nima customer ko'rinmasin. Ya'ni customer mijozlar ba'zi narsalar faqat adminga ko'rinsin, lekin moderatorga ko'rinmasin demoqchimiz. Misol uchun yashirishda endi menyularda qanaqa foydalanamiz? Kelamiz. Hop, menyularni ochamiz. Misol uchun menyudan boshlaylik. Umuman olganda hamma joyda buni ishlatish mumkin. Hop, backendda view'ni ochamiz. Layouts, menu. Mana bu joyda menyularimiz var, to'g'rimi? Misol uchun product index. Hop, men buni yashirib qo'yadigan bo'lsam, mana product chiqmaydi. Endi bu joyda nima qilishimiz mumkin? Mana bunga o'xshab user identity is admin mi deb ham chaqirsak bo'ladi mana. Mana shu ishlaydi. Agar is admin bo'ladigan bo'lsa, login qo'shilsin degan. Qaranglar, hozir nima qilaylik-da? Bitta qo'shimcha bir menyu qo'shib qo'yaylik. Admin yoki moderatorlik ko'rinadigan qilib. Demak, labelga bu faqat admin uchun deymizda URL mayli turilsin. Faqatgina mana bu joyda identity orqali nima qilamiz? Is admin mi? Admin bo'lsa mana shu qo'shilsin. Qaraymiz. Mana bu faqat admin uchun, to'g'rimi? Bu faqat admin uchun. Endi keldikda men Eshmat bilan kiraman. Eshmat bilan kiraman desam, u yo'q. Chunki mana bunaqa tekshiruv qo'yganmiz. Agar biz mana bu joyda is moderatormi deb qo'yadigan bo'lsak, bunga ham ko'rinadi. Mana shunday qilib turib bizga userni tekshirishi mumkin ekan. Qaranglar, bu YAP user degani mana shu kirgan user yoki kirmagan bo'lsa ham o'sha user is guest degani mehmon, ha login qilmagan. Login mehmon bo'ladigan bo'lsa login chiqsin. Identity bo'ladigan bo'lsa o'sha login qilib bo'lgan userning identity dedimi? Mana shu userga keladi. Mana shu user klassdagi barcha funksiyalarga foydalanishga ruxsati bor degani. Is admin, is moderatorlarga ham ruxsati bor degani. Hop. Mana shunday qilib nima qilishimiz mumkin ekan. Yo bo'lmasa mana bu yerda menu turibdi, to'g'rimi? Bu menu widget uchun, mana menu nav uchun items qo'yilyapti, nav uchun. Mana bu joyda label URL bor. Shuni yonida yana bitta visible degani bitta parametr qo'shsa bo'lar ekan. Ya'ni visible true bo'ldi, to'g'rimi? Product. Agar men shuni false qilib qo'yadigan bo'lsa, mana product yo'q bo'lib qoladi. Visible ko'rinsinmi deganda bu. Endi shu true false ni o'rniga biz mana bu narsani qo'yishimiz mumkin ekan. Misol uchun mana is moderator bo'lsa ko'rinsin product. Mana buni olib tashlaylik, admin deganini tushundik, buni endi shartamiz. Moderator bo'lsa ko'rinsin, yo bo'lmasam is admin uchun ko'rinsin. Mana product, shuni product emasda customer'ga ko'raylik, mantiqan to'g'ri bo'ladi. Mana customer moderatorga ko'rinaversin, lekin mana bu yerdagi customerlar, mijozlar haqidagi ma'lumotlar ko'rinmaydi. Menyu ham yo'q. Mana shunday qilib ishlatishimiz mumkin ekan. Bundan o'zi true false qaytadi. Agar biz mana bu joydan chiqib ketamizda, Sardor bilan kiradigan bo'lsak, mana product bor. Mana shunaqa tekshirib ishlar olib borishimiz mumkin ekan. Endi misol uchun xohlagan joyimizda endi misol uchun backendni biror bir customer yoki
biror bir action'ga kelamiz de. Mana bu joyda boyagi is admin mi, is moderator mi deb tekshirib ishlab ketaverishimiz mumkin ekan. Bu moderator bo'lsa bunaqa ishlasin, agar admin bo'lsa bunaqa ishlasin. Ko'rinsin, ko'rinmasin, view'larda, layout'larda bemalol shuna qilib ishlatishimiz mumkin ekan. Demak, bu hozir biz 3 ta rol bo'yicha ko'rdik. Oddiy user, moderator, admin. Mana shunaqa kichkinaroq, oddiy va kamroq rol bo'ladigan, yani o'rta va kichik kattalikdagi loyihalar uchun mana shu usulni qo'llash juda ham oson. Ishimiz tez bitadi. Hozir video sal ko'proq bo'lishi mumkin. Bitta tushirib olsangiz, u yoq bu yog'i 10 minutda tayyorda hamma narsa. Bitta user sütuniga rol qo'shildi. Rol degan ustun qo'shildi. Keyin bitta admin uchun alohida login form qildi va mana bu joyda tekshiruv qo'shildi. Faqatgina admin yoki moderator bo'lsa ruxsat bo'lsin, boshqa oddiylarga bo'lmasin dedik. Hop, yana nima qildik? Keyin misol uchun menyulariga mana bunaqa qo'yib qo'ysak bo'ladi, yo bo'lmasa mana bunaqa qilib tekshiruvlar xohlagan joyda tekshirib ishlab ketishimiz mumkin ekan. Hop. Endi qaranglar. Bitta narsani shu joyda aytib ketayin. Hop, mana bu joyda logout qilamizda sign up bor. Kimdir ro'yxatda o'tyapti. Bu endi front taraf. Front tarafdan kimdir ro'yxatdan o'tayotgan paytda avtomat bunga user degan rol berib yuborishimiz mumkin. Qanaqa beramiz desa, hozir endi sign up qiladigan bo'lsak, 0 tushadi rolga. Shu joyga user degan rol berib yuborishimiz mumkin ekan. Demak, front end sign up ni ochamiz, site sign up qismini ochamiz. Contact about mana sign up action da sign up form degani bor ekan. Sign up form qilingan va sign up degan funksiyasi bor ekan. Ochamiz. Sign up formda o'sha formada inputlarni validatsiyalari nimalari bor? Oddiy forma qilingan va sign up degan funksiyasi ishlayapti asosiysi. Nima qilyapti? O'sha formadagi kelgan ma'lumotlar to'g'rimi, noto'g'rimi? Ani validatsiyadan o'tkazyapti, mana validatsiyadan o'tdi. Keyin yangi user new qilib obyekt hosil qildi. Username'ga formadan keyin username'ni yozdi, email'ga formadan keyin email'ni yozdi. Passwordga set password degan funksiyasi bor. Nima qilib qo'yadigan? Hashlab qo'yadigan. O'sha kelgan passwordni hashlab qo'ydi. Auth-keylarni email verification tokenlarini, ya'ni email yuborgandan yozib qo'ydi va userni save qildi. Keyin email jo'natdi. Ya'ni email haqiqatdan sanikimi? Confirm qil, ya'ni tasdiqla. Shunaqa ma'noda email yubordi. Tasdiqlansa email ochasiz, linkga bossasiz, tasdiqlanadi. Bo'lmasa siz login qila olmaysiz. Demak, shu joyda user save qilyapti. Ya'ni user save qildi degani, ya'ni user jadvaliga ma'lumotni qo'shib qo'ydi degani. Demak, rol degan ustuni 0 tushadi dedik. Mana shu joyda dollar user role barobar, hop, nima bo'ladi? User commander user. Mana bu joyda role user deb berib qo'ysak bo'ldi ekan. Endi bitta ro'yxatda o'tib ko'ramiz. Misol uchun DSP Toshmat deylik. Toshmat. Hop, nima deymiz endi buni? Toshmat. Voy. Toshmat kichikcha gmail.com deymiz. Toshmat@gmail.com. Endi hozir email ketib qolishi mumkin-da. Toshmat 1 2 3 4 5 6 mana shunaqa qilib qo'yaylik emailni. Hozircha. Yo bo'lmasa mana buni qilsak bo'ladi. Emailga ham tekshiruv bor-da. Nima qilamiz? Bor emailni o'zgartirib turamiz. Mana Sardor Dushanovni Sardor deb qo'yamiz-da. Sardor@gmail.com, to'g'rimi? Endi biz Sardor Dushanov degan emailni ishlatsak bo'ladi. Unga jo'natursin. Sardor.dushanov@gmail.com. Password ham o'sha beramiz. Endi sign up. Hop, mana ketdi. Hop, pochta ketdi umuman endi. Endi yangilaymiz. Mana tushdi, Sardor Dushanov tushdi. Rol yaqaladigan bo'lsak, mana user bo'lib tushdi. Agar o'sha joyni yozmasak 0 tushardi. Mana buni o'n qilib qo'yamiz. Shu bilan tayyor. Osongina. Demak, bugungi darsimizda oddiy, soddagina rollar bilan ishlashni o'rgandik. Mana shuni juda ham ko'p loyihalarda ishlatiladi. Mana shunaqa usul. Endi kattaroq, murakkabroq sistemalarda, murakkabroq, ko'proq rol bo'ladigan, permissionlar har xil bo'ladigan sistemalarda keyingi darsimizda o'tadigan RBAC. Mana bu mavzuni o'tamiz endi. Role based access control degan narsani o'tamiz. Bu juda ham ajoyib narsa. Kattaroq nimalarda ishlatiladi. Hozircha shu.